1.5 yildan ortiq vaqt davomida Buyuk Ipak yo'li nomi bilan mashhur yo'nalish tarmog'i turli madaniyatlar o'rtasida mahsulot va g'oyalar almashinuvida juda katta rol o'ynadi. Bu transport magistrali eramizdan avvalgi 130-yilda Xitoyning Xan sulolasiga asos solingandan to 1453-yil Usmoniylar imperiyasi g'arb bilan savdoni to'xtatgunga qadar mavjud bo'lgan. Ipak yo'li taxminan 6437 kilometrgacha cho'zilgan bo'lib, yer yuzining eng qiyin nuqtalari Gobi sahrosi va Pomir tog'laridan o'tgan. Hech bir davlat yomon holatdagi yo'llarni ta'mirlamagani sabab qaroqchilik odatiy hol edi. Muhofaza maqsadida savdogarlar, tuyalar va boshqa hayvonlardan iborat karvonlar tuzib birlashgan. Juda kamchilik savdogarlar marshrutning oxirigacha borgan. Bu esa Ipak yo'lida vositachilik, savdo nuqtalari, mo'l ko'lchilik kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Ipak yo'li nomi 1877-yilda baron Ferdinand von Richthofen tomonidan o'ylab topilgan. U geograf bo'lgan va Xitoy va Yevropani bog'lovchi xaritasini yaratish vaqtida bu yo'lni Ipak yo'li deb atagan. Marco Polo. Ipak yo'li bo'ylab sayohat qilgan tarixdagi eng mashhur sayyohlardan biri Marco Polo bo'lgan. 1254-1324 yillar. Venetsiyalik boy savdogar oilasida tug'ilgan Marco 17 yoshida otasi bilan o'sha paytda Katay bo'lgan Xitoyga yo'l oladi. Ular 1275-yilda Xubilay xonning saroyi Zanadaga yetib kelguncha 3 yil yo'l yurishadi. Marco xon saroyida qoladi va ilgari birorta yevropalik bormagan Osiyoning turli hududlariga missiyalar bilan yuboriladi. Qaytganida Marco o'z sayohatlari haqida asar yozib, o'zi bosib o'tgan marshrutlarni mashhur qilib yuboradi. Kasalliklar. Ipak yo'li bo'ylab nafaqat mahsulotlar, kasalliklar ham tarqalgan. 1347-yilda paydo bo'lgan qoravulat savdo yo'llari bo'ylab tarqalgan dahshatli kulfat bo'ldi. Ayrim tadqiqotlar shohidlik berishchi, qoravulat asosan Ipak yo'li orqali tarqalgan. Kasallangan kalamushlar karvonlar ortidan O'rta Yer dengizigacha borib, u yerdan Afrikaning shimoli va janubiga, Yevropaga tarqalishgan. Samarqand. Buyuk Ipak yo'lida juda ko'plab maftunkor shaharlar ko'p bo'lsa-da, ulardan eng e'tiborlisi Samarqand shahri edi. Shahar ko'plab xitoylik yo'nalishlarning tutashuvchi va Yevropaga yo'naltiruvchi markazi bo'lgan. Samarqand juda mashhur shahar edi va juda ko'plab shoir, ustalar, astronomlarning vatani bo'lgan. Shahar shuningdek deyarli 200 ming kishini suv bilan ta'minlash bilan ham nom chiqargan. Ipak yo'li mahsulotlari. Xitoy choy, ipak, chinni, nefrit, bo'yoqlar, bronza tosh oynalar, ziravorlar, laklangan idishlar, dori va qog'oz eksport qilgan. Evaziga turli mahsulotlar, qimmatbaho metallar, otlar, qurol-yarog', mo'yna, oltin, oyna, kumush import qilgan. Ipak. Nomidan kelib chiqsak, Ipak yo'lidagi eng keng tarqalgan mahsulot ipak bo'lgan. Karvonlarning yuk ko'tarish quvvati cheklangani bois, mahsulotlar asosan yengil va qimmatli bo'lishi kerak edi. Ipak bu talablarga to'la mos kelardi. Xitoy ipagi Markaziy Osiyo, Eron, Arabiston, Afrika va Yevropada sotilardi. Alvon rangli qizil ipak cheksiz Rim imperiyasi aholisining ko'zini o'ynatardi. Boylar uni qo'lga kiritish uchun juda katta oltin to'lardilar. Ma'lumki, Rim har yili ipak sotib olish uchun 130-140 tonna oltin sarflagan. Chinni. Xitoy chinnisi Yaponiya, Koreya yarim oroli, Janubi Sharqiy Osiyo, G'arbiy va Markaziy Osiyo, Sharqiy va Shimoliy Afrika va Yevropaga eksport qilinardi. Chinni G'arbda juda qadrlangan mahsulotlardan biri edi. Uning shuhrati hatto Ipak yo'li mavjudligining so'nggi yillarida ipakdan ham o'tib ketgan. Ipak eksporti Tan sulolasi hukmronligi oxirlarida 618-907 yillarda qisqara boshladi. Bunga sabab ipak ishlab chiqarish texnologiyasi Markaziy va Janubiy Osiyo va Yevropaga tarqalgandi. Aynan Xan sulolasi davrida eramizdan avvalgi 206-yildan eramizning 220-yillarigacha g'arbga yorqin ranglarga bo'yalgan chinnilar tayyorlanib jo'natilgan. Ajoyib chinni idishlar va dekor juda katta miqdorda ishlab chiqarilgan. 17-18 asrlar Xitoy chinnisi eksporti uchun oltin davr bo'lgan.
17-asrda har yili 200 ming atrofida chinni buyumlar eksport qilingan. 18-asrda savdo cho'qqisiga chiqqan. Yiliga million dona. Otlar. Dastlab Xitoy Markaziy Osiyo otlariga ipakni ayirbosh qilish orqali savdo qilgan. Otlar Xitoyning eng qimmatli importi edi. O'rta Osiyo otlari katta, juda tezkor va jangovar harakatlari uchun ideal variant edi. Xitoy savdogarlari ularni qanotli otlar deb atashgan, chunki ular imperiyadagi ot zotlaridan juda ustun edi. Xitoyning turli sulolalari doim otga muhtoj bo'lar, mahalliy otlar juda kichik hisoblanib, ulardan ko'chmanchilar va dushman kavaleriyasiga qarshi janglarda foydalanib bo'lmasdi. Aynan shu sabab Xan saroyi eramizdan avvalgi 2-asrda ipak yo'li bo'ylab doimiy savdoni yo'lga qo'yishiga sabab bo'lgan. Ziravorlar va atir. Arablar ziravor va parfyumeriya savdosida yetakchilik qilardilar. Ular Yevropa va Xitoyga ziravor sotardilar. Arablar Hindiston va Sharqiy Afrikadagi savdoni monopollashtirishga muvaffaq bo'lishdi. 10-asrda Yevropadagi savdo deyarli faqat arab savdogarlar tomonidan boshqarilardi. Xitoy ham ziravorlar ishlab chiqarardi, ammo ularning tarkibi geografik chegaralar sabab katta emasdi. Xitoyning asosiy ziravorlari qalampirmunchoq va mushk edi. Ular ipak va chinni bilan birga g'arbga sotilardi. Shisha idishlar. Bu Xitoyga g'arbdan import qilinuvchi asosiy mahsulotlardan biri edi. U paytda shisha hashamat belgisi edi. Dastlab rimliklar, keyin Samarqand yuqori sifatli va shaffof idishlar ishlab chiqargan. Qadimgi o'rta asrlar g'arbiy Osiyo shisha idishlari Xitoyda, Yaponiya va Koreyadan topilgan. Qullar. Ipak yo'li shuningdek ayanchli qul savdosiga ham xizmat qilgan. Qullarga xuddi buyumdek munosabatda bo'lishgan. Ko'plab qullar uzoq xorijga yetkazib borish uchun suvda, quruqlikda yo'l bosishgan. Qullar ipak yo'lining barcha davlatlari: Yevropa, G'arbiy Osiyo, Eron, Xitoy, Janubi Sharqiy Osiyo va Xitoyda xuddi buyum kabi sotilgan. Qullarni chegaradan olib o'tish uchun pul va hayvonlar bilan to'lov qilingan. Bundan savdogarlar, mahalliy portlar, bozorlar, amaldorlar foyda ko'rgan. Shu sabab quldorlik Osiyoda 20-asr boshigacha davom etgan. 500 yil o'tgach ipak yo'li o'z ahamiyatini yo'qotgan. Buyuk ipak yo'lining jahon tarixida tutgan yo'lini baholash juda mushkul. E'tiqod va g'oyalar bu yo'l bo'ylab xuddi mahsulotlar kabi tarqalgan. Ipak yo'lida joylashgan shaharlar ko'p madaniyatli markazlarga aylangan. Ma'lumot almashinuvi yangi texnologiyalar va dunyoni o'zgartirgan innovatsiyalar vujudga kelishiga sabab bo'lgan. Xitoyga olib kelingan otlar Mo'g'ul imperiyasining qudratiga katta hissa qo'shgan. Xitoy porxi esa Yevropa va dunyoda urushning qiyofasini o'zgartirib yuborgan. Ipak yo'li bo'ylab kasalliklar ham tarqalgan. Ayrim tadqiqotlar Yevropani 1340-yillarda pashshadek qirgan qora o'lat aynan ipak yo'li bo'ylab Osiyodan kelgan deb taxmin qilinadi. Bugun buyuk ipak yo'lining bir qismi UNESCO'ning Butunjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan. Siz bilan Ong TV bo'ldi. Biz bilan ongingiz sarhadlarini kengaytiring. Kanalga a'zo bo'lish va like aslo esdan chiqmasin. Salomat bo'ling.